Akalarım, mana navbatdagisi 2006-yilda ishlab chiqarilgan yumshoq ballon. Buniki rastgalarim. Aziz obunachilar, mana 2004-yilda ishlab chiqarilgan Damas 1imizni hozir ma'lumotlarni beraman. Rastgalari toza ekan. Yali 9'dan keyin telefon qilmasin deyapsizmi siz? Ha, qo'ygan ekanmiz, juma qo'ygan edik. Yapıyo dostlar, yana bitta yangilab qo'yamiz. Yili 90 9-yilda ishlab. Aziz obunachilar, mana 2012-yilda ishlab chiqarilgan Damas Van. Xushnit akamiz aloqaga chiqib so'rashadi har doim, aka xolim bo'ladi o'zini. Chiqaring deb akamiz talabiga binoan bog'lasa, mana bitta Andijon mashina bozoridan. Aziz obunachilarim, 2006-yilda ishlab chiqarilgan mana Xitoy Damasimiz yumshoq ballon ko'rinyapti. Mana do'stlar, 2009'ga 10 mi bu aka? Kraskalari qanaqa? Petmo bor, hoz toza. Gap yo, yumshoq ballon gazlari bor. Mustang aka. 2011-yilda ishlab chiqarilgan Damasimiz 5000 ga beraveramiz. Aziz obunachilar, 2015-yilda ishlab chiqarilgan Damasimiz maloshli svetda. Xo'p, egalaridan dehqonchilik mashina. Akalar, mana ürünüçüden so'ragan obunachilarimizga ürünüçte juda ham ko'p so'rasadi. Ürünüçte endi balonlar ham, o'zini yiligan. Aziz obunachilarim, bu qismga Damas 1, Damas 2lardan Xitoy Damaslarimizdan syomka qilib tayinlaganmiz. Xushnut akamiz talabalariga binoan xudo xolasa Damas vanlardan ham oldi, Xitoy Damaslardan ham oldi aka. Xudo xolasa sizni talabingizga binoan layiqli gumillatamiz. Keyingi qismlarda ko'rishguncha sog' bo'linglar. Agar tanangizda gijja bo'ladigan bo'lsa, meda qurtlari, ya'ni 2 oy davomida butkul qabul qiladi. Mana shu narsa siropi, tabletka, kapsulasi bo'ladi. Zalga chiqmoqchi bo'lgan akalarimizga sof savdoda aksiya davom etadi. 1.5 ming rubldan generlarimiz boshlanadi. Proteinlangan aksiyalarimiz bor. Uyda simiraman deydigan akalarimizga samiyola 9 rubldan o'tib ketdi. Soqol, soch qo'ymoqchi bo'lgan akalarimizga ma'lumot qarorlar bilan olingan aksiyani bombasini qilib beramiz. Uyda ozmoqchi bo'lgan opalarimiz, akalarimiz bo'lishi mumkin. Fazor bilan Valshebi baba, Panterala 10-15 kg bir oy davomida ozdiradi. 2000 rubldan boshlanadi aksiya. Agar bizdan 10 tadan ko'p olsangiz mahsulotni bundan da arzon qilib beramiz. Butun Rossiya, O'zbekiston bo'yicha dastlabkalarimiz bor. Videoning past nomeri bo'ladi. Aziz obunachilar, mana 2004-yilda ishlab chiqarilgan Damas 1imizni hozir ma'lumotlarni beraman. Kraskalari toza ekan. Xo'p, balonlari yaxshi holatda, gazlari bor. Moslarini, hozir motorlarini bir qator so'rashga harakat qilamiz. Balonlarimiz holatda, mana ichlarini ko'rishingiz mumkin, yorilgan joyi. Ha, o'zi qanaqa ekan? Balon yangi. Arqani yangimi balon? Kecha qo'yib qo'yilgan, yumshoq balonlar qo'yilibdi. 339 ming moslari, motorlari qanaqa ekan? Yaxshi, xudo xolasa so'g'ilari ham pechat holatda turibdi. Xo'p, qiziqqanlar aloqaga chiqamiz. Tirichlikmizga bu? Yo, dehqonchilikmi? Tirichlik maylarning. Hoy. Ha, chiqardim. Chiqmayapti, 4 ta bozordan beri. Ya, bugun oldim, bugun. Bugun oldim. Xo'p. Qarada telefonlashamiz. Aka, bo'ldi gapni. Xo'p, mana ichlari ko'rinayotgan bo'lsa. Zikkanlar aloqaga chiqamiz. Gazlari bor, yumshoq balon. Aloqalar mana do'stlar. Aka, nechi bildiyapsiz buni? 5000 kami bor deb. 5000 kami bor. Kelishtirib beramiz, ha, xudo xolasa. Mashina ochaylik-da. Naqdga baho berishyaptimi agar sir bo'lmasa? Qancha qilishdi? 4450 qilishyapti o'chi. Bo'lavoradi, bermayapsiz. Variant bank yo'llari? Bank yo'q-ku, variant nasiyaga bo'lsa beramiz. Nechi pul beramiz oldindan sizga? 3000 borga beramiz. 3000 puli borga qo'yganini kelishilgan holatda qilib beramiz, xudo xolasa. Shu yerda mashinasi, shu yerda bitadi. Mana yangiroqidan minaman deganlarga nuqsoni yo'q, ha, xudo xolasa. Gap yo'q, telefon raqamingiz? 33li 700 777 01 raqamlariga aloqaga chiqaveramiz. Akalar, mana navbatdagisi 2006-yilda ishlab chiqarilgan yumshoq ballon. Buni kraskalari qanaqa? Kraskasi yo'q, mana qanaqa chaqa chiqaradi, topkasi bor. Ha, rektopkasi bor. Yumshoq ballon, moslari, korobka, motorlari. Zo'r, xudo xolasa. Gazi bor.
Kobeşik oğlatımız içki salon kujinlik barko puryan ilolun pollik yürgen kantiyken 566 bin. 566 bin yürüptü maşini. Yok he? 156 bin yürgen. Biri kop getirdim abi. Üzülü. Ha? Üzülü omaleki. Aki siz haridor bo'lyapsizmi bunga? Ko'jinnik ichlari. Xo'p, yumshoq balon, gazi bor. Kalonkalar orqasini ochmay qo'yaraylik, girob tushib ketib qolmasin. Nech pul narxi buni? Aka, nech pul buni narxi? 1.5. Kami bor. Kelishtirib beramiz. Qancha berishyapti bunga hozirda? Bunga 42 berishdi menga. 4200 berishyapti hozirda. Gap yo'q. Variant bank yo'llari. Bank bo'lmaydi-ku, variantga beraveradi. Nech pul beramiz bunga? Bunga 3000 puli bor, 3.5 bo'ladi. 3000 puli borga qo'ygani kelishilgan holatda chiqaradi bu ham. Nasiyaga. Telefon raqami bunga? 33lik 777 01 raqamlarga aloqaga chiqa olasizlar. Bozoringizni bersan ekan. Assalomu alaykum aka, charchamasdan. Zahmat aka, o'zingizdan tinch. Aziz obunachilarim, 2006-yilda ishlab chiqarilgan mana Xitoy damazimiz yumshoq balon ko'rinyapti. Mana do'stlar, bu tomondan ko'rinishlari qiziqarli aloqaga chiqamiz. Aka, buni kraskalari qanaqa? Kraskasi bitta bor. Bitta bor. Yurgani qancha ekan buni? Bilmayman. Yurgani bilmaysiz. Signali mana shu yerda ekan mana. Lilolun poli chexollar qilib qo'yilgan. Signallari bor. Signallari bor-a? Yo'q, yo'q. Yangi balon. Aloqaga chiqaramiz do'stlar, mana kimga qiziq bo'lsa. Xitoy Labo, Damas. Necha pul deyapsiz narxini? 3300 kami bor, kelishtirib beramiz, aka. Gap yo'q, variant bank yo'llari. Variant. Kelishsa bo'ladi. Necha pul beramiz oldindan? Kelishilar. 1.5 ming pulimiz bo'lsa chiqaradimi? Chiqaramiz, 5-6 oyga kelishilgan holatda. Telefon raqamingiz? 90lik 253 85 77 raqamlariga aloqaga chiqaramiz. Gap yo'q aka. Telefon qila olasizlar, dokumentlar shu yerda bitadi. Nargisi ham bormi? Gap yo'q. 4.5 dedilar. Xo'p, Sanosubetda navbatdagi mana Damazimiz. To'g'riroq Xitoylar Damazimiz ko'rib turibsizlar. Necha yili buni? 2007. Gap yo'q. Motorlari yaxshimi? Motorlari qilib qo'yilgan. Gap yo'q, chexol, mana ichki holatlari. Yurgani qancha? Gap yo'q. Kraska nech foiz? Strasni yo'q, kraska bor. Mana Xitoydan so'ragan akalarimiz bor edi, xudo xolasa. Xo'p, hozir ota esimdan chiqib qoldi to'g'riroq. WhatsAppdan yozishar edi. Xo'p, 5 talik karobka. Aka, nima deysiz? 2800 kami bor. 2800 kami bor, kelishtirib beramiz. Bu ham variantga chiqaradimi? Chiqaradi. Kelishilgan holatda 1000 puli bor chiqsinmi bunga? 1.5 ming puli bor chiqaversin. Kelishilgan holatda qilib berasiz buni ham. Gap yo'q aka, telefon raqamingiz? 90lik 253 85 77 raqamlariga aloqaga chiqaramiz. Shu yerda bitadi akalarimizning nomi degan. Bozoringizni bersan aka. Muz karobka zo'r. Yali 9dan keyin telefon qilmasin degan sizmi deysiz? Ha, qo'ygan ekanmiz, juma qo'ygan edik. Gap yo'q do'stlar, yana bitta yangilab qo'yamiz. Yili 90 9-chi yilda ishlab chiqarilgan muzlari, motorlari zo'r, xudo xolasa. Xo'p, lilolun poli chexollari qilib qo'yilgan.
Bol daki ötme. Ho. İçki halatlar mı ne? Kürşiller mümkün. Zavatsko diske balon. Ve mana salonlarımız kürüyetken bursa. O. Bakileşke bari diken çüpeti kaldı. Ho. Gazlar da var. Ama ne dostlarım? Arka halatımız. Kürüyetken bursa. Aka neç pul narxi buni? 3200. 3200 o'tib beriladi. 3300 da o'tgan bo'lsa 100 dollar tushib qo'ydingmi? U tushdingiz o'zi, issiqda. Issiqda. Ya, yo'q. Bo'l bo'lsa. Variant yo'qlar. Bank beraman. Bank orqali bitadi. Baho berishgani qancha bo'ldi? 26 berishdi. 26 qilishyapti, qo'shsa ketadi. Telefon raqamingiz? 88 88lik 988 78 77 77 raqamlariga aloqaga chiqib ko'ramiz. 9dan keyin qilishmasin. Gap yo'q, 9dan keyin qilish yo'q. Aziz obunachilar, mana 2012-yilda ishlab chiqarilgan Damas Van Xushnit akamiz aloqaga chiqib so'rashadi har doim, aka xolim bo'ladi o'zini. Chiqaring deb akamizning talabiga binoan xohlasa mana bitta Andijon mashina bozoridan chiqib qoluvdi va sizlarga chiroyli qilib taqdim etamiz. Xushnit aka, salom sizga. Yozini bosamiz, like'ni bosamiz faqat. Xo'p. Aka, buni kraskalari qanaqa? Kraskasi bormi? Tomdan pasti. Tomdan pasti yurgani qancha? 530 qancha? Bu aka aniqa koreyski ya bu. Koreyski. Gap yo'q. Akamiz kakras koreyskisidan so'rashgan edi. Xo'p, Lilolun poli chexollar qilib qo'yilgan gazlari bor. İçki halatları. Hocam adı çıktı maşallah. Damas Van. Karayiskis'ten sonra yanlar gel. Oh. Ne tipi lakin arka bunu? 5200 yapmış kemi var. 5200 kemi var. Keleştire bir amıza. Ben keleştire. Bu haber işini yaptım. Eğer de sırrı olmasa nakit ya. 48 gibi yemeğe. 48 gibi yemeğe yapsız. Kutsa bir amıza. Xudo xolasa. Naqdgami, variant yo'li bormi? Telefon raqamingiz. 93lik. 93lik. 778. 787. 5161 raqamlarga aloqaga chiqib ko'ramiz. Dokumentlar shu yerda bitadi. Xushnaga mana talabingizga binoan aka, sizga mana koreyskisidan chiqib qoldi, lekin ikkita Xitoy labo ham olganman, ko'rasiz uni. 2009 yilmi bu aka? Kraskalari qanaqa? Petmo bor, hoz toza. Gap yo'q, yumshoq balon gazlari bor-a? Nami yo'q. Xo'p, motor, mos korobka. Zo'r deyishyapti mana, ichki holati. Bilolim polichi. Gap yo'q-a, tayyora 260 ming yurgan magnitofon pulplari bilan. Mana do'stlar, ko'zimlik. Pardalar, opponi. Shunga qilib qo'yilibdi mana zashniylari bor. Nech pul aka buning narxi? 5000 tushdi. 5000 kami bor. Variant yo'li? Yo'q, faqat naqdgas. Dokument xolos, dokument qoplagan. Bo'ladi. Gap yo'q, baho berishayotgan qancha naqdga? 5000. 4550 kecha chiqdi. Qo'shilsa ketadi. Telefon raqamingiz? 93lik. 781. 07. 00 raqamlariga aloqaga chiqish og'zi. Bozoringizni bersin, telefon qilishlar. Qanaqa mashina 260 ming haqiqiy o'zini. O'zini yurgani halolini. O'zini ishiga mingani uchun narx chiroyli mu? Har xil yuk yuvalaqigan chiqish joylarida. Tilingan edilgan joylari. Hech qanday detalda kelasi yo'q. Gap yo'q, aloqaga chiqib ko'ramiz. Bozoringizni bersin. Mustang aka. 2011-yilda ishlab chiqarilgan Damazimiz 5000 ga berib yuboramiz deyapti akalarimiz. Yumshoq balon gazlari bor, mos korobka, xadavoy motorlari zo'ra. Nimalaram. Xo'p, ishi holatimiz Lilolim polichi xol. Xo'p, 321 ming yurgan magnitofon, bir oy bo'pti motor qilinganiga. Akkumulyatorni yangi bosib qo'ydingizmi deyman? Ko'zinnik.
Bizden o da yürümeye kalırdı da kimler? Maşette bora. Kaputta arkası da bora. Gaz 65 derlik. Yaxşı arkalar ya. Kızıkalar lokaya çıkalımız dostlar. Akı varyantı yok mu? Yok akı. Baha verişkeni bu madem ne akıca? 48 yarım verişti. Kılıçı yaptı 48 yarım. Husul seket arda. 5 kez satan. Doğru olsa dediniz 5. Telefon rakamız. 93'lük. 820. 11. 33 rakamları yalakaya çıkaramız. Zohreddin akamız. Bazarızı versin akı. Telefon kılıçı. Aziz abonacılar, 2015 yılda işlep çıkarılırken damazımız maloş nesip etti. O egelerden dekhançılığı maşine 300 kança yam yürüyen, 381 mi yürüyen, motor kapoyluyen, magnetofon bu. İçki halatları bana, stokları kojinlik, patalok. Lilolun polik, önlü çeşiroki balon. Asıl kapalıgı da bürçeyi de, kirasiyası var mı? Ha, bu zaman da. Maşette azmaz kirasiyası var. Atak maşine daha olası yaksı değişi yaptı. 5900 az yine kemi var ya ki. Muz hadava karabkaları zor. Zor. Yani arka görünüşleri, balonlarımız zor. Orta halatta. Yani içki halatları görün yetken bosa. Gaz 65 talik. Temir. Fakat nasıl yetedim ki bu? Kayırdı maşinesi hazırdı. Boğuşam oldu ki. Vermeyenimiz bu mu da hala? Doğalısı 5900 az yine kendine bak geliştirip doğalısı veriler. Pul kerek yiyken kendilerimiz gibi. Dekhançılık, telefon rakamız? 99'lik. 236. 22-72. Rakamlar gel okuya çıkış olursun. Doğalısı. Bozorızı versen ki telefon kılışalım. Akele bana ünlü üçüden sorarken abonacılarımızda ünlü üçte cüdeyem köp sorarsanı ünlü üçte indi balonları yeme uzun yılı yemez aksı bitti kiraskeler kanaka kiraskesi bana kapalılar bilen nasıl kapalıydı? Arka kapotta petno bor özü çatılgen kırkılı koyulmayın koyulmayın uzun iki balonları hop. Eşik halatımız, içki salonları, çek hal, Lilolun polik, 279 min yürgen. Muzları yaksı mı? Motorları yaksı. Boldu bana, içki salonları. Ozgini petnosu var, şu ayıbı. Yazı bol 65 lirik. Arkaları yaksı uzun, germetki halatı da. Neç buldu yap bizim arkını bunu? 6 min de. Ha, maşette var. 6 min kamı var. Keleştire veremiz. Variant yolları var mı? Keleştiremiz. Misal bir iki yarım min, üçte yom yerde pulu borlar. Haridoram geldi de koyun. Bana haridoram hoca geldi bana o zaman. Kızıp gitti. Tatılıp gitken olsa kımeyle. Ha. Bol orada. Boğa verişkeni bulmadım ama ki. Çiştirim aşı bozorda. 53 verdi. 5300 kılışı yaptı. Kosta veremiz. Telefon rakamız. 90. 90'lik. 571. 571. 74-22 74-22 rakamları yalak oya çıkıyoruz akeler 3.5 bin pulu bölge variyantge çıkıyoruz. Kelişirliğe halatta. Dokument şöyle bir tane.